Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Instagram obunachilari, aka ukalar. Xudo xohlasa, bizda, xudo xohlasa, mana Qo'chqorni o'ta go'zalidan keldi, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, mana, aka ukalar, Qo'chqor, Qo'chqormisan, Qo'chqor, aka ukalar, mana yuzlari o'ta tiniq, o'ta go'zalidan. Xudo xohlasa, yosh oyligi 2 tishga endi chiqqan, aka ukalar. Xudo xohlasa, mana sovliqqa qo'shiqqa tayyor, mana dumbarazlarim o'ta чёткий, aka ukalar. Zo'ridan boqaman deganlarga mana rosa nasl olishga, aka ukalar, mana qo'chqorimiz o'ta ideal. Mana, aka ukalar, oq yuzdan, oq quloqdan so'raganlarga, xudo xohlasa, buni qo'ldan kelgancha qulog'ini, bo'ynini o'lchab berishga harakat qilamiz. Aka ukalar, mana metrimiz, mana yerdan mana shu chiqqaniga olaverasizlar, aka ukalar. Mana shu chiqqani. Quloqni o'lchaylik desa, qulog'i Qo'yib qo'yishadi. Aka ukalar, mana shu quloq chiqqan olaverar ekansizlar. Mana 19. Mana, aka ukalar, hurmatli obunachilar, ko'rishlari mumkin go'zalidan so'raganlarga. Mana, hurmatli obunachilar, mana ko'rishlari mumkin, o'ta ideal darajada sovliqqa qo'shishga tayyor, sovutilgan. Xudo xohlasa, stakan tuya, ko'kraklari o'ta kelishgan qo'chqor. Narxi 1000 dollar, ozgina xayriga o'tib beramiz. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar.